Bismillahirrahmanirrahim. Qalaysizlar yigitlar, zo'rmi? Daydi qizni daftari, o'gay ona qissasi degan kitoblarni o'qiganmisizlar? O'shanga o'xshaydi bugungi hikoyamiz ham, ammo biroz boshqacharoq. Yo'l azobi, go'r azobi. Ha, ko'p yo'l yurasizmi? Men ham hayotimni ma'lum bir qismini sezilarli darajada yo'lda o'tkazganman, masalan, talabalik paytimda Toshkent Surxondaryo o'rtasida bo'lsa, mana o'tgan yili deyarli 2 yil davomida Kastamonu Istanbul o'rtasida har hafta 9-10 soat u yoqqa, 9-10 soat bu yoqqa, deyarli 1 sutka vaqtim to'xtashlar boshqalar bilan yo'lda o'tib ketardi. Hozir ham u charchoqlarni esasam bezillab nima bo'lib qolaman, lekin uni ham o'zi gashti bor u yerda, masalan yo'lda kitoblar o'qilardi, boshqa bo'lardi. Endi hozir yo'llar ravon, eskidagidek bo'lmagan, masalan o'sha biz talabaligimizda unaqa emasdi, 12 soat 13 soat avtobusda yo'lda yurardik Surxondaryoga borgunchada. Endi hazillashardik, biroq eshakni qo'yib yuborib orqasidan ketavergan ekan yo'lda mana unaqa qilib deb hazillashardikda. Bir tasavvur qilib ko'ring endi unaqa paytlarni. Endi bundan 7-8 asr oldin umuman boshqacha bo'lgan. 7-8 ulovlar, vositalar nima bo'lgan? Ot, eshak, tuya. U ham hammada emas, borda bor, yo'qda yo'q. Hozir ham ayrim odamlarda eshak ham yo'q, to'g'rimi? Endi tasavvur qiling, bir mamlakatdan boshqa bir mamlakatga ketyapsiz va siz borayotganingiz mamlakat haqida hech bir ma'lumotingiz yo'q. Hozir Google'dan darrov bilasiz, odamlari qanaqa, madaniyati qanaqa, qanaqa pul birligi bor, ha? Mening cho'ntagimdagi pullarim qayergacha yetadi, rasmlar, videolar YouTube'da, boshqa. Lekin u payt unaqa bo'lmagan. Hech bir ma'lumot bo'lmagan, odamlardan uzun quloq gaplar eshitilgan bo'lishi mumkin. Boshqa hech narsa yo'q. Men bu gaplarni shunchaki hozirgi hikoyamizdagi holatni his qilishingiz uchun aytayapman-da. Mana shu zamonlarda, o'sha o'tgan zamonlarda bir karvon bir yurtdan boshqa bir yurtga qarab yo'lga chiqibdi. Garm sel, issiq, xildek jimirlab turadi. Issiq ko'rganmisizlar? Asfalt ustidan xuddi shunday sahroda endi qo'yaverasiz. 80'larca insonning, 80'dan ortiq insonning biri otda, biri lukillab lapillab ketayotgan tuyalarga mingashgan, kimdir katta va og'ir qoplar ortilgan tuyalarni yetaklagan, kimdir o'sha ulovlar orasida piyoda ketyapti. Karvon xuddi bir safga tortilgan chumolilardek sahro bag'rida o'rmalab boryapti. Tasavvur qildinglarmi? Piyodalarning orasida o'rta yoshlardagi 2 bolali juvon o'sha karvondagilarni juda ko'pini e'tiborini tortadi. Bu 2 farzandi bilan piyoda ketayotgan ayolga kimdir bir achinish bilan qarasa, rahim bilan qarasa, kimdir uni harakatlarini kuzatib, uni tushuna olmaydi. Balki yomon ko'radi, balki shubhalanadi. Yo'l yarimlab qolganida karvon nazoratchisi ayolning yoniga keladi va unga nasihat qilgan bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh va barakatuh. Men mana shu karvonning nazoratchisi bo'laman, ismi falonchi. Bir nechta savol bermoqchiman sizga. Ma'qul bo'lsa, qarshi bo'lmasangiz. Kechirasiz singlim, bir necha kundan beri sizga e'tibor berib qarayman. O'zingiz bir ma'nili odamga o'xshaysiz. Gap so'zlaringiz ham joyida ekan mana, ammo qilayotgan ishingiz biroz g'alati ko'rinyapti bizga. Kichik o'g'lingiz piyoda, yalangoyoq holda, holdan toyib sudralib ketyapti. Siz bo'lsangiz nuqul katta o'g'lingizni yelkangizda ko'tarib olgansiz. Aybga buyurmaysiz-ku, kecha ovqatlanayotganingizni ham kuzatib turdim. Nuqul katta o'g'lingizga, katta farzandingizga kattaroq non bo'laklarini berasiz, ko'proq suv berasiz, kichigiga mayda-chuyda nonlarni, ha? Va suvda ham biroz qizg'onganday bo'ldingiz, kamroq suv berdingiz. Ko'rinib turibdiki, bu holdan siz bu kichik bolaga nima qilyapsiz? Zulm qilyapsiz. Nega ikkala bolangizga bir xil muomala qilmaysiz? Katta o'g'lingizga kichigiga qaraganda ko'proq mehribondeksiz yoki ko'proq ayiyapsiz yoki kichigi birovni bolasimi? O'zi kimsiz o'zi siz? Qayerdan kelyapsiz? Qayerga ketyapsiz? Bu harakatlaringiz bizni shubhalantiryapti. Shubha uyg'otayotgani uchun so'rayapman.
yana bizni noto'g'ri tushunmang degan ma'noda gapiribdi. Ayol karvon nazoratchisining so'zlarini tinglagandan keyin unga shunday deb javob beribdi. Men Abdulloh qizi Nazifaman. Asli Madinalikman. Ota yurtimga ketyapman. Karvon yo'lga chiqqan yurtga men kelin bo'lib tushganman. Yarim yil avval turmush o'rtog'im vafot etdi. Vafot etishdan oldin uzoq vaqt xasta bo'lib to'shakda nima qildim? Men mixlanib yashadim. Biz bor budumizni, ya'ni ishlaydigan odam bo'lmagani uchun sotib kun kechirdik. Tabiblarga ko'p pulimiz ketdi. Dori-darmon uchun anchagina qarz ham bo'lib qoldik. Va o'sha uy joylarini sotib, boshqalarini sotib, o'sha qarzlardan qutulib to'lab bo'lganimdan keyin u yurtda meni qoladigan boshqa joyim qolmadi. Hech qanday qarindoshlarim, urug' aymog'im u yerda yo'q. Uysiz, ishsiz, qarovsiz ahvolda qoldik. Aslida ikkala farzand ham o'zimniki. Faqat katta o'g'limni men tug'maganman, dunyoga keltirmaganman. Erimning ilk ayoli vafot etgan, undan keyin menga uylangan. Bu farzand turmush o'rtog'imni birinchi oilasidan meros. Keyin ikkinchi farzandimiz tug'ildi. Ammo aytganimdek, turmush o'rtog'im ham vafot etdi. Men katta o'g'limni avval boshidan avaylab o'rganib qolganman, chunki u menga bir omonat. Allohdan qo'rqaman. Shuning uchun sizga tashqaridan tushunarsiz bo'lib ko'rinayotgan holat mening o'zimga hech sezilmaydi. Bu menga odatiy hol bo'lib tuyuladi. Bolalarim ham nima qilishgan, shunga o'rganishgan debdi. Ya'ni birinchi farzandimni men dunyoga keltirmaganman. U meni turmush o'rtog'imni avvalgi oilasidan. Shuning uchun u menga bir omonat. U menga omonat bo'lgani uchun hatto o'zimni farzandimdan ham ortiqroq muhabbat ko'rsataman, mehr ko'rsataman. Endi bu voqeaning asl sababini tinglagan o'sha karvon nazoratchisi mulzam bo'lib qoladi, endi tamoman teskarisini o'ylaydi, ko'zlariga yosh olgan bo'ladi. Juvon va uning ikkita bolasini otga mindiradi. Aytadiki, Alloh sizga omonatdor ayoldan rozi bo'lsin. Alloh sizga ikkala farzandingizni ham huzurini ko'rsatsin deb u ayolni duo qiladi. Biz hammamiz mana shunday voqeliklarga duch kelsak, ko'rsak, guvohi bo'lsak, hammamiz ham o'ylaymiz, bu ayol balki o'zini farzandiga mehr qilyapti, o'g'iga, balki begonasiga, o'zi dunyoga keltirmagan bolasiga zulm qilyapti deb o'ylaydi hamma. Lekin qarangki, tamoman teskarisi. Omonatga xiyonat qilmaslik uchun butun kuchini unga beryapti, unga mehr ko'rsatyapti. Biz hayotda hammamiz ham buni teskarisini qilamiz. Bizga yaqinligiga qilamizda. Omonatlar haqida bizga yuklatilgan vazifalar haqida keyin o'ylab ko'ramiz. Majbur bo'lganimizda o'ylab ko'ramiz. Yana boshqa xulosalar ham qilish mumkin. Voqea shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana suhbat qilamiz inshaalloh. Sog' bo'lasizlar.